Man kelmasam nima qilardinglar? Sen kelmasang, mana mana gilamni hech kim olib chiqa olmas. Ishoning, buni qarang kattaligini. Ya kim olib chiqardi shuni? О, боже мой! O'zim tanladim. Вообще, didingizga lekin shokolad. Buni o'zim tanladim. Chu. Maza qilyapman shu. Uyingiz bitdimi, aka? Uyim bitdi. Sotsam bo'ladimi? Kim tayyorlab qo'ydi mani kelishimga такой qilib? Oshxonani mebelga maza qildim lekin. One love. Ostakam shunchalik bu uyga mehr berganlar. Mana bularni, mana bularni, mana bularni hammasini, mana bularni, mana bularni hammasini o'zlari tanlaganlar. Mana bularni ham o'zlari tanlaganlar. Hamma aytdi, jalyuzi qildirsang bo'ladi, jalyuzi qildirsang bo'ladi dedi. Lekin Ostakam aytdilar, yo'q. Свет ni yoqib ko'rsan. Yo'q, man jalyuzi qildirmayman deb parda qildirdilar прям. Restorani ko'rsan. Asalligini qarang. Bu terrasa, спальня ham, oshxona ham chiqsanglar bo'ladi. Bitta qaranglar, просто borib dam beradi.